Nima uchun aynan lotincha? Naprotorgan antiseptik dori moddasi burunga tomizayotganda har bitta burun uchun 3 tomchidan 3 mahal tomizish tavsiya etiladi. Ammo siz ichki ishlatiladigan suyuq dori shakllarini litrlab, bochkalarda ichmaysiz. Nima uchun men qoshiqlarni millilitrni yotlab qolishim kerak? Bizdek spinseravaniyalar, chayish hamda yuvish uchun ishlatiladigan eritmalar. Siroplar, sirupus yoki shilimshiqlar mutsilago deb nomlanadi. Chunki bir tomchi bu juda ham mayda. Hammaga salom, sizlar bilan Otabek Jumayev. Bugungi navbatdagi epizodda suyuq dori shakllari haqida gaplashamiz. Dori shakllari 3 ta tarkib qismidan iborat, ya'ni suyuq dori shakllari, qattiq dori shakllari hamda yumshoq dori shakllari. Keling, bugungi suyuq dori shakllari to'g'risida gaplashadigan gapimizda o'zi suyuq dori nimaligi haqida, ya'ni suyuq agregat holati nimaligi haqida gaplashib o'tsak. Xo'p. Suyuq dori shakllari. Suyuq dori shakllari bu suyuq agregat holati, ya'ni o'z nomi bilan suyuq agregat holatidagi dori moddalar hisoblanadi. Ular tarkibiy qismlariga ko'ra erigan modda va erituvchidan tashkil topgan va mana shu suyuq dori shakllariga eritmalar, qaynatmalar, damlamalar, ekstraktlar, emulsiyalar, suspenziyalar va yana boshqa bir, ya'ni siroplar, shilimshiqlar, aralashmalar kabi dori moddalar kiradi va biz bu haqida o'tgan darsda gaplashgan edik. Bugun ham bu dori shakllarini yana qayta yozib olamiz. Bu yozib olganlarim o'zbek tilidagi suyuq dori shakllarini ayrimlari xolos. Ularni lotincha nomlarini ham yozib, ularni yodlashimizga to'g'ri keladi. Ularni lotincha nomlari quyidagicha yoziladi. Tinkturalar deb nomlanadi. Bu yozib olganlarim suyuq dori shakllarini barchasi emas. Bundan tashqari mana shu suyuq dori shakllarini ko'rinishlarini, ya'ni mana shunaqa shakllarini yuzaga keltirish uchun ba'zi bir boshqa qo'shimcha preparatlardan ham foydalanadi. Masalan, aralashmalar tarkibiga kiruvchi, ya'ni aralashmalarni tayyorlashda ishlatiladigan qo'shimcha ularga rang va hidini to'g'irlovchi moddalar ham bor va bular quyidagilardir. Siroplar. Sirupus deb nomlanadi. Bundan tashqari shilimshiqlar. Mutsilago. Mutsilagolar, ya'ni siroplar, sirupus yoki shilimshiqlar mutsilago deb nomlanadi. Va yana bizda yana bir guruh dorilar borki, ya'ni qaynatma va damlamalar borki, bularni tayyorlashda bizga dorivor yig'malar, ya'ni spiseslardan ham foydalanadi. Spiseslar. Demak, yana bir bora takrorlab olsak. Demak, yana bir bora takrorlab oladigan bo'lsak, eritmalar. Bu suyuq dori shakllarining asosiy tarkibiy qismlaridan biri bo'lgan eritmalar solutio deb nomlanadi. Lotin tilida damlamalar esa decoctum infus, qaynatmalar esa infusum deb nomlanadi. Qaynatma va damlamalar asosan dorivor yig'malardan tayyorlanadi va dorivor yig'malar spesus deyiladi va ularning agregat holati ba'zi holatlarda qattiq bo'lishi ham mumkin. Emulsiyalar emulsium deb nomlanadi, suspenziyalar suspenzium deb nomlanadi. Aralashmalar miksturalar deyiladi va ularni tarkibiga turli xil rang va ta'm hidini to'g'irlovchi moddalar, ya'ni siroplar yoki da shakar, qiyomlar ham deb nomlanishadi va bundan tashqari shilimshiqlar, mutsilagolar qo'shiladi va ekstraktlar, ekstraktum hamda tindirma yoki nastoyka deb nomlanmaganlar tinktura deb nomlanadi va bular tinktura. Tinkturada kim ham bunaqa bo'ladi? Tinktura deb nomlanadi. Bundan tashqari ushbu
dori shakllariga yana bir guruh dorilar ham kiradi va bu yana bir guruh dori shakllari ham kiradi va bu dori shakllari nova galim preparatlari deyiladi. Nima? Nova galim preparatlari? Ha, nova galim preparatlari. Keling tushuntiraman. Bu modda qadim zamonlardan beri ishlatib kelinyapti. Ya'ni suyuq dori shakllari qadim zamonlardan beri ishlatib kelyapti. Chunki siz nova galin hamda galin preparatlari haqida juda ko'p ma'lumotlarni eshitgansiz. Shu yerda bir narsani tushuntirib o'tishim kerakki, ya'ni nova galin preparatlari va galin preparatlari bir-biridan farqli ravish, farqli tomoni bor va ularni farqi o'lchanishida, ya'ni tomchilarda hamda qoshiqlarda o'lchanishida bir-biridan farq qiladi. Ha, bilaman, tushunarsiz bo'ldi. Galin preparatlari nomi ostida 4 xil preparat birlashadi. Bular qaynatmalar, damlamalar, ekstrakt va tindirmalar. Shu bilan birga farmatsevtik sanoatda galin preparatlari keraksiz moddalardan tozalanib, ular maxsus shaklga keltiriladi va ularga maxsus nom beriladi. Shu sababdan bu dori moddalarini faqatgina ichishga emas, ya'ni galin preparatlari faqat ichishga mo'ljallangan edi. Nova galin preparatlari esa keraksiz moddalardan tozalangandan so'ng ularni faqatgina ichishga emas, balki parenteral qo'llash ham mumkin. Shu sababli nova galin preparatlari alohida bir guruhga birlashtirilib, suyuq dori shakllarini bir qismiga bir qismi hisoblanadi. Bu xuddi emulsiya yoki suspenziyaga o'xshash galin preparatlari degan alohida yana bir guruh dori moddalari ham, ya'ni nova galin preparatlari degan alohida yana bir guruh dori moddalari ham ko'rishimiz mumkin. Ammo galin preparatlari esa bir nechta suyuq dori shakllarini o'zaro, ya'ni aynan qaysilar, qaynatma, damlama hamda ekstrakt va tindirmalarni o'zaro birlashgan shaklidir. Endi nega ular qoshiqlar va tomchilarda deyapmiz? Asosan qoshiqlarda o'lchanadigan damlama va qaynatmalar, tomchilarda esa ekstrakt va tindirmalar o'lchanadi. Va shu sababdan ularni bir-biridan farqlash kerak va bular albatta qoshiq yoki tomchida o'lchanishi ularning dozasiga bog'liq hisoblanadi. Ammo shuni unutmaslik kerakki, parenteral yo'l bilan, ya'ni sirtga ishlatiladigan dori moddalarining ko'pchiligi, ya'ni galin preparatlarining ko'pchiligi tomchilarda o'lchanadi. Sizda savol tug'ilishi mumkin. Nima uchun biz suyuq dori shakllarini lotincha nomlarini yodlashimiz kerak? Javob esa quyidagicha bo'ladi. Agar siz dori shakllarini, lotincha nomlarini yodlamasangiz, siz shifokor bo'lib retsept yozib berayotgan vaqtingizda bemorga qanaqa shakldagi dori kerak ekanligini tushuntira olmasligingiz, ya'ni farmatsevtga tushuntira olmasligingiz mumkin. Masalan, quyidagi holat yuzaga kelishi mumkin. Siz ananaviy holatda mana bunday qilib bir parcha qog'oz bo'lagiga dori moddasini yozib berdingiz. Bizning misolimizda masalan bu diklofenak bo'lsin. Masalan, diklofenak deb bir parcha qog'ozga yozib berdingiz va uni bemorga tutqazdingiz. U esa farmatsevtik aptekalarga borib, ya'ni aptekaga borib, aptekachiga bu dori qog'ozini, dori yozilgan qog'ozni ko'rsatadi. Aptekachi esa buni o'qib turib, "Ha, diklofenak. Qanaqasidan beray? Ukolidanmi? Yoki tabletkasi? Yoki mazdanmi?" deydi. O'sha vaqtda bemor sizni yoningizga kelib, janjal qiladi va ana ko'ring tomosha bo'ladi. Mana bunday holatlarga tushmaslik uchun esa siz dori shakllarini lotincha nomlarini yodlashingiz kerak. Nima uchun aynan lotincha? Chunki retseptlarning ko'pchilik qismi, ya'ni dori shakllari yoziladigan qismi bu lotin tilida yoziladi. Shu sababdan ularni lotincha nomlarini yaxshilab yodlab olishni maslahat beraman. Demak, suyuq dori shakllari 3 ta tarkibiy qismdan iborat, ya'ni sirtga ishlatiladigan inyeksiya hamda ichishga ishlatiladigan. Ammo siz ichishga ishlatiladigan suyuq dori shakllarini litrlab, bochkalarda ichmaysiz yoki sirtga qo'llaniladigan suyuq dori shakllarini hovuzga to'ldirib qo'yib, unga kalla tashlamaysiz va shu bilan birga inyeksiyani, ya'ni inyeksiya qilinadigan dorilarni katta bir sisternalarda tomiringizga ulab qo'ymaysiz. Shunday ekan, biz ularni ma'lum bir dozalarda o'lchashimizga to'g'ri keladi. Va bu dozalarda o'lchayotganimizda turli xil asboblardan hamda idishlardan foydalanamiz. Masalan, biz ularni o'lchayotgan vaqtimizda qoshiqlardan yokida millilitrlardagi pipetkalardan va boshqalardan o'lchab foydalanamiz. Masalan, ichish uchun ajratiladigan suyuq dori shakllarining o'zi 2 ta tarkibiy qismdan iborat. Ya'ni bular qoshiqlarda o'lchanadigan yoki tomchilarda o'lchanadigan tarkibiy qismlar bo'ladi. Va ularning qanaqa farqi bor? Ularning farqi esa dozasi hisoblanadi. Dozalar esa qanaqa hisoblanadi? Masalan, agar siz berayotgan dori moddasida dozasi unchalik ahamiyatga ega bo'lmasa, ularni qoshiqlarda, agar doza esa yuqori ahamiyatga ega bo'lsa, ularni albatta tomchilarda berishingiz kerak. Bu nima degani? Keling, oddiyroq va soddaroq tilda tushuntiraman. Agar siz biror bir
dori moddasini qoshiqlarda bersangiz, uni qoshiqda o'lchashga to'g'ri keladi va qoshiqlarning hajmi doim ham bir xil bo'lavermaydi. Ya'ni bizda qoshiqlarning o'lchami bor, ammo u qoshiqni siz ba'zan to'ldirib, ba'zan esa kamaytirib, ya'ni yarim qoshiq yoki yarim qoshiqdan ko'proq yoki kamroq qilib olishingiz mumkin. Bu esa dozani to'g'ri o'lchashni, o'lchay olmasligingizni keltirib chiqaradi. Shu sababdan dozalar unchalik ahamiyatga ega bo'lmagan moddalarda ular qoshiqlar orqali o'lchanadi. Agar dozalar juda ham yuqori ahamiyatga ega bo'lsa, ularni tomchilar orqali o'lchanadi va maxsus pipetkalardan foydalanib, ularni tomchilar orqali tomizish yoki ichish mumkin. Keling, buni soddaroq usulda tushuntirib beraman. Demak, bizda qoshiqlarda o'lchanadigan dori moddalarimiz uchun asosiy ishlatiladigan qoshiqlarimizning turlari bor. Bizda 3 xil dori turlari, 3 xil qoshiq turi mavjud. Bular desert qoshiqlar. Bular choy qoshiq. Desert va osh qoshiqlar. Osh qoshiqlar. Bu qoshiqlar bu qoshiqlarning bir-biridan farqi shundaki, har biri alohida hajmga ega. Choy qoshiq o'rtacha 5 ml bo'ladi. Desert qoshiq 7 yoki 8 ml. Bu esa taqriban 10 ml degani. 10 ml degani. Osh qoshiq esa 15 ml bo'ladi. 15 ml bo'ladi. Bularni barcha qoshiqlarni, ya'ni 5, 10, 15 ml bo'lgan qoshiqlarni, qoshiqlardagi o'lchamdagi dori moddalarini bor yo'g'i 12 marta berish mumkin. Va bu haqida biz tegishli mavzularda, ya'ni eritmalar mavzusiga borganimizda yana bir bora gaplashib o'tamiz. Tomchilar esa, tomchilar. Bu qoshiqlarda tomchilar esa. Tomchilar esa mililitrlarni tomchilarga aylantirish orqali o'lchanadi. Bir qarashda bu tomchilarni tasavvur qilish insonga juda ham qiyinchilik tug'diradi. Shu sababdan keling, osonroq tajribani aytaman. Masalan, sizning uyingizda mavjud bo'lgan 1 litrlik pakalashkani olaylik. 1 litrlik pakalashkaga 1 litr suv chiqadi. Lekin o'sha 1 litr suv mililitr, desilitr va santilitrlarda o'lchansa qancha bo'lar edi? Mana men yozib olaman. 1 litrimiz 10 desilitrga teng. 10 desilitrga teng. 1 litrimiz 100 santilitrga teng. Va 1 litrimiz 1000 mililitrga teng. 1000 mililitrga teng. Demak, biz 1 litrlik bakalashkani mililitrlarga aylantirishimiz kerak. Mililitrlarni tasavvur qilish kimgadir oson, kimgadir esa qiyin bo'lishi mumkin. Men yana bir bora osonroq vazifani, osonroq tasavvur qilish yo'lini aytaman sizga. Buning uchun siz 1 litrlik bakalashkadagi suvni 10lik yoki 5lik yoki 2 ml shpritslarga oling va o'sha shpritslarda uni boshqa bir bo'sh idishga o'tkazing. Masalan, 1 litrlik idishdagi suvni boshqa bir 1 litrlik idishga o'tkazing va bunda 10 ml shpritsdan foydalaning. Bunda necha marta shpritsdan foydalanasiz? Tabiiyki, siz bunda 1 litr suvni boshqa bir idishga o'tkazish uchun 10lik shpritsdan 100 marotaba olishingizga to'g'ri keladi va bu yerda sizga mililitr to'g'risida tasavvur hosil bo'ldi. Endi esa tomchilar to'g'risidagi tasavvur juda ham muhim hisoblanadi. Chunki 1 mililitr, ya'ni o'sha 10 mililitrlik shpris yoki 2 mililitrlik yoki 5 mililitrlik shprisning bir qismi bo'lgan, ya'ni 10 mililitrlikning 10 dan biri, 2 mililitrlikning esa yarmi bo'lgan 1 mililitrlik shprisdagi 1 ml suyuqligimiz agar u oddiy suv bo'lsa, oddiy suv bo'lsa, 20 tomchi chiqadi. 20 tomchi bo'ladi. Tasavvur qiling, endi siz 1 mililitrlik shpritsga, 1 mililitr shpritsdagi suyuqlikni tomchilatib ko'ring. U o'rtacha 20 tomchi bo'ladi. Va bu yerda tomchilar juda ham ahamiyatli hisoblanadi. Kamdan-kam holatlarda biz 20 yoki undan ham ko'proq tomchilarni beramiz. Lekin ko'p holatlarda, masalan, quloqqa yoki burunga yoki ko'zga tomizayotganda 2, 3 yoki 5 tomchi tomizamiz.
tomchilar haqidagi millilitrlar yoki da litrlar haqidagi tasavvurlar menimcha hammada hosil bo'ldi deb o'ylayman. Qoshiqlarda o'lchab beriladigan dori vositalariga asosan qaynatmalar, eritmalar, damlamalar, emulsiyalar, emulsiyalar hamda suspenziyalar kiradi. Tomchilarda o'lchab beriladigan dori vositalariga esa ekstraktlar, suspenziya hamda nova galim preparatlari kiradi. Endi esa retsept yozishni boshlasak. Buning uchun birinchi bo'lib biz eritmalardan boshlaymiz. Demak, eritmalar. Xo'p, eritma o'zi nima? Eritma bu erituvchida erigan modda hisoblanadi. Erituvchi nima bo'lishi mumkin? Erituvchi xohlat bo'lishi mumkin. Bu spirt bo'lishi mumkin. Etil spirti yoki da boshqa bir moddalar bo'lishi mumkin. Masalan, aytaylik, novokain bo'lishi mumkin, yoki da ledokain bo'lishi mumkin, yoki da oddiy distillangan suv bo'lishi mumkin va boshqa shu kabi preparatlar bo'lishi mumkin va bular erituvchilar hisoblanadi. Va mana shu erituvchilarda erigan moddalar bizga organizmimizga, ya'ni eritma holatida organizmga kiritiladi. Eritmalar o'zi erituvchida erigan moddaning suyuqlik ichish uchun mo'ljallangan yoki da sirtga ishlatish yoki da inyeksiya uchun va mo'ljallangan shakllari bor. Keling, buni guruhlarga bo'lib olamiz. Eritmalar 3 guruhga bo'linadi. İçiş üçün mülcəllengən eritmələr isə öz ornada iki tək hətta qruqqə bölüngən. Yəni, bular. Qaşqlarda ölçənədigən. Həm də tomçalarda ölçənədigən. Demak, birinchi bo'lib biz qoshiqlarda o'lchanadigan eritmalarni ko'rib chiqamiz. Eritmalarni yuqoridagidek guruhlarga bo'lib oldik. Ya'ni ichishga, sirtga hamda inyeksiya uchun. Ichishga o'lchanadiganlar, ichishga beriladigan eritmalar o'z o'rnida tomchilarda hamda qoshiqlarda o'lchanishi mumkin. Agar qoshiqlarda o'lchasak, biz yuqorida aytganimizdek, desert qoshiq, osh qoshiq yoki da choy qoshiqlarda o'lcha beramiz. Ammo nima qoshiqda o'lchashimizdan qat'iy nazar, ularni qanday shaklda bo'lishi ko'p holatlarda masala shartlarida berilgan bo'ladi. Ya'ni biz farmakologiya darslarida ularni masala shartlarida ko'rishimiz mumkin va masala shartiga aniq yaxshilab e'tibor berishimiz kerak. Masalan, quyidagi masala shartiga e'tibor bering. Natriy brometning terapevtik dozasi 0.3 gram bo'lgan bir osh qoshiq eritmasidan 4 kunga 3 mahalga retsept yozib bering. Ushbu masala sharti bilan siz tanishib turibsiz va ushbu masala shartiga qanday qilib, ya'ni faqatgina shu sonlar berilgan masalaga qanday qilib biz retsept yozishimiz mumkin. Natriy brometni avvalo lotin tilida yozilishini, so'ng esa 2-chi da video darsdagi retsept yozilish qonun-qoidalarini esga olamiz va hisoblash ishlarini amalga oshirganimizdan so'ng ushbu masala shartiga retsept yozamiz. Biz 2-chi darsni yaxshilab ko'rganmiz. Agar sizga retsept yozish qonun-qoidalarini bilmasangiz, 2-chi darsga o'tishni va uni yaxshilab ko'rib chiqishni tavsiya qilaman. Demak, hozir esa biz dozani hisoblash uchun hisoblash ishlarini amalga oshiramiz. Biz yuqorida aytganimizdek, qoshiqlarda berilayotgan moddalar uchun yozyapmiz, retsept yozyapmiz. Demak, bizning misolimizda natriy brometning terapevtik dozasi 0.3 gram edi. Ya'ni terapevtik doza. Birinchi mavzuda terapevtik hamda maksimal dozalar haqida ma'lumot bergan edim va bular haqida sizda allaqachon ma'lumot bor. Maksimal doza terapevtik dozaning 2 barobari yoki 3 barobari bo'lishi mumkin. Ba'zi masalalarda terapevtik doza o'rniga maksimal doza beriladi va o'shanda siz terapevtik dozani topib olishingiz maksimal dozani 2 ga yoki 3 ga bo'lishingizga to'g'ri keladi. Bu narsa yodingizdan chiqmasin. Terapevt dozasi 0.3 gram belgisini bu yerga qo'ymaymiz, chunki u masala shartlarida yozilmaydi hamda retseptda ham gram belgisi yozilmaydi. 0.3 gram terapevtik dozasi va ushbu doridan biz bir osh qoshiqdan 4 kunga 3 mahal berishimiz kerak. Endi buni
ko'paytirib olishimiz to'g'ri keladi. Okay, davom etamiz. Terapevtik dozasi 0.3 gram ekan. Endi biz buni, ya'ni bir qoshiqdan, ya'ni bir osh qoshiqdan 4 kunga 3 mahal. Ya'ni agar biz buni terapevtik dozani, ya'ni bitta bir martalik doza hisoblanadi bu, bir martadan, ya'ni har bir marta berganimizda 0.3 gramdan bersak va uni 4 kun bersak va har kuni 3 mahaldan bersak, necha marta beramiz umumiy hisobda? Bu juda oddiy, ya'ni 4 kun ko'paytirilgan 3 mahal. Bu 12 marta degani. 12 marta. Ya'ni 0.3 gramdan 12 marta beramiz va buni ko'paytirib topib olamiz. 0.3 ni ko'paytiramiz 12 ga. Menimcha yaxshi ko'rinmayapti, shuning uchun qora rang bilan yozib olaman. Xo'p. 0.3 gramni ko'paytiramiz 12 ga. Bunda 3.6 gram chiqadi. Ya'ni 36 bo'ladi. 3.6 gram bu dorini umumiy massasi. Ya'ni siz quruq dori bo'lgan natriy bromidindan 3.6 gram olishingiz kerak. Lekin biz yuqorida aytganimizdek, eritmalarga retsept yozyapmiz. Eritmalar esa erigan modda va erituvchidan tashkil topgan. Biz erigan moddaning miqdorini topib oldik. 3.6 gram ekan. Erituvchini endi miqdorini esa quyidagi oddiy yo'l bilan topib olamiz. Ya'ni bizda masala shartida erituvchimiz qanday o'lchanayotganligi, ya'ni nima qanday hajmda ekanligi ma'lum. Ya'ni uni bir osh qoshiqdan deyapti. Demak, osh qoshig'imiz bizda, ya'ni qoshiqlarni yana bir marta yozib olaman. Choy qoshiq 5 ml. Desert qoshiq 10 ml. Osh qoshiq esa 15 ml. Nima uchun men qoshiqlarni mililitrni yodlab qolishim kerak? Degan savol tug'ilishi tabiiy. Javob esa quyidagicha. Siz albatta eritmalarni, masalan, mana shu masalamizdagi eritmalarni miqdorini hisoblayotganingizda erituvchi hajmini topish uchun uni mililitrni albatta yodlab qolishingiz kerak. Masalan, bir osh qoshiqdan deyapti. Agar bir choy qoshiqdan deganda siz 5 mililitrdan foydalanardingiz yoki bir desert qoshiqdan deganda 10 mililitrdan. Hozirgi masala shartida esa bir osh qoshiqdan degani uchun biz 15 mililitrdan olamiz va 15 millini ko'paytiramiz 12 martaga. Shunda 180 ml kelib chiqadi. Ya'ni bizda erituvchining, ya'ni suyuqlikning miqdori ham, bu yerda masalan oddiy suv bo'ladigan bo'lsa, suvning miqdori ham ma'lum hisoblanmoqda. Ya'ni 12 ml. Hisoblash ishlari yakuniga yetgandan so'ng, bu retseptni to'g'ri yozish uchun quyidagi ayrim qonun-qoidalar bilan tanishib chiqishimiz kerak. Ya'ni bizda eritmalarni o'rganayotgan vaqtimizda erigan modda erigan modda va erituvchi degan terminlar bor. Erigan modda bu har qanaqa dori moddasi, misol uchun natriy bromid, kalsiy xlor yoki boshqa bir birorta modda bo'lishi mumkin. Lekin erituvchi esa bir necha xil bo'lishi mumkin. Masalan, ular oddiy destillangan suv bo'lishi mumkin yoki spirt bo'lishi mumkin yoki yog'lar yoki boshqa bir efir moylari va boshqa guruhdagi moddalar bo'lishi mumkin. Shu sababdan ularni erituvchilarni turiga e'tibor berish kerak va ularni o'zini yozilish qonun qoidalari bor. Masalan, oddiygina destillangan suvni ham lotin tilida yozish kerak va u aqua destillatus deb nomlanadi. Hozir esa retseptni yozib olaman. Demak, biz retsept yozish uchun ikkinchi darsdagi retsept qoidasiga qaytamiz va retsepti bitta nuqta, ikkita nuqta qo'yamiz. Buni nimaligini tushuntirganman. Retsepti. Undan so'ng eritma uchun, ya'ni eritmalar uchun hamda ichish uchun mo'ljallangan eritmalarga, ayniqsa qoshiqlarda o'lchanadigan eritmalarga retsept yozayotganimizda 3 xil ko'rinishda yozishimiz mumkin. Bular qanaqa? Birinchi xil ko'rinish bu kengaytirilgan. Kengaytirilgan. Ikkinchi xil ko'rinish bu qisqartirilgan. Uchinchi xil ko'rinish bu foiz konsentratsiyalar hisobida. Foizlarda. Demak, 3 xil ko'rinishda yozishimiz mumkin. Shundan biz birinchisidan foydalanamiz. Ya'ni kengaytirilgan shakldagi retsept yozishni ko'rib chiqamiz. Buning uchun
retsept so'zidan so'ng kengaytirilgan retsept kengaytirilgan shakldagi retsept yozayotganimizda ta'sir qiluvchi modda, ya'ni natriy brometni yozib olamiz. Agar siz ta'sir qiluvchi moddaning lotincha nomini qanday yozilishini bilmasangiz, xavotir olmang. Uni ko'p holatlarda masala shartida berib ketishadi, ya'ni lotincha nomini berib ketishadi. Masalan, bizning misolimizdan natriy bromid. Natriy bromidum. Xo'p, bu yerda esa lotin tili sizga yordam beradi. Chunki biz ikkinchi darsda aytgan edik, faqatgina qaratish kerakligida yoziladi. Bu yerda esa bu so'z un qo'shimchasi qo'shilib tushun kelishigida turibdi. Biz uni qaratqich kelishigiga o'tkazib olishimiz kerak. Buni esa oddiy usul bilan o'tkazib olamiz. Ya'ni birinchisi o'z holida yoziladi, ya'ni ikkita i'si bor, e'tibor bering. Nat re i bromidim so'zida esa un qo'shimchasi tushib qolib, joyiga un qo'shimchasini o'rniga i qo'shimchasi yoziladi. Ya'ni brom mi di bromidi. Bu yerda un qo'shimchasi yo'q. Shu sababdan uni joyiga i qo'shimchasi qo'shilyapti. Natriyning bromidning deb tarjima qilinadi. Natriy bromidning. Xo'p, natriy bromidning va biz retsept, undan so'ng asosiy ta'sir qiluvchi modda bosh harflar bilan yozib oldik va undan keyin albatta uning grammini yozishimiz kerak. Hech qachon grammini tashlab ketmang. Uning grammi biz hisoblab topib oldik. 3.6 gram. Endi gram belgisini qo'ymaymiz. 3.6 ni o'zi bilan shunday qoladi. Bizda keyingi, ya'ni uni erituvchi, biz kengaytirilgan shaklda yozyapmiz. Ya'ni erituvchi moddani miqdorini yozishimiz kerak. Bu esa aqua distillat. Buni esa yodlashingiz kerak. Buni ko'p holatlarda, ya'ni erituvchi nimada eritilganligi berilmasa, ya'ni masala shartida erituvchining nimada eritilganligi, erituvchi qanday modda ekanligi berilmasa, bu ko'p holatlarda destillangan suv bo'lib chiqadi. Shu sababli destillangan suvning yozilishini yoddan bilishingiz kerak. Bu aqua distillate. Aqua distillate. Aqua distillate. Aqua distillate deb nomlanadi. Ya'ni destillangan suv. Bu albatta qaratish kelishigida turibdi va uning mililitrini yozamiz. 180 mililitr. Mililitr esa bu yerda yoziladi, chunki mililitr bu hajm o'lchami, lekin og'irlik o'lchami, gram yozilmaydi. Xo'p, bizda erigan modda, erituvchi ma'lum. Endi bizda nima kerak? Va bugungi eng asosiy mavzumizda biri bo'lgan bu shakl. Boya aytganimdek, siz dori, ya'ni oddiygina diklofenak deb yozib qo'ysangiz va uni nima shaklda ekanligini bermasangiz, ko'p holatlarda qiynalib qoladi. Mana bu so'zdan ham, lekin farmatsevt fahm farosati bilan topib olish mumkin. Ya'ni suv bor ekan, demak eritkukun bor ekan va buni qanaqadir holatda eritmasi bo'lishi mumkin degan. Lekin siz baribir siz bu yerga eritma degan so'zni yozishingiz kerak. Bu maxsus qonun qoida hisoblanadi. Endi eritmani yozish uchun bizga fe'l so'z turkumi kerak bo'ladi. Men buni o'tgan darslarda tushuntirishga harakat qilib ko'rdim. Mexifiat, solutio. Solutio bu lotin tilidagi bosh kelishikdagi so'z. Agar uni mabodo qaratqich kelishigiga qo'ysangiz, ya'ni mana bu yerda yozadigan bo'lsangiz, uni qaratqich kelishigiga qo'yib yozishingizga to'g'ri keladi va bunda oxiridagi o harfi tushib qolib, inis qo'shimchasi qo'shiladi, ya'ni solutionis. Lekin hozir mexifiatda, ya'ni bu yerda yozayotganingizda uni qaratqich kelishigida emas, bosh kelishikda yozasiz. Solutio. Solutio. Mixifiat solutio. Endi dastagina qo'yishimiz kerak. Va endi oxirgi ishimiz dastagina qo'yamiz. Dastagina. 1 osh qoshiqdan 3 mahal 4 kunga. 4 kunga. Ichilsin. Shu yerda savol tug'ilishi mumkin. Nima uchun aynan 4 kun? Nimaga 1 hafta emas yoki 15 kun emas? Eritmalar, ya'ni umuman ichish uchun beriladigan preparatlar ko'p holatlarda eritmalar yoki shunga o'xshash moddalar, masalan, emulsiya, qaynatma va damlamalar juda tez buzilish xususiyatiga ega. Ya'ni suyuq dori shakllarini o'ziga xos bitta xususiyati, ya'ni kamchiliklaridan bo'lgan bir xususiyati, ularni
tez buzulup qolishi va ularda mikroorganizmlarning tez ko'payib ketishi shu sababdan ularni saqlash muddati juda oz hisoblanadi. Ya'ni ko'pi bilan 3-4 kundan bir necha kungacha saqlashimiz mumkin. Bir necha 10 kungacha saqlashimiz mumkin. Shu sababdan ularni juda ko'p vaqtga yozib berilmaydi. Ya'ni ularni dozasini kamaytirilgan holatda kam vaqtga yozib beriladi. Ya'ni bor yo'g'i masalan 4 kunga yozib beryapmiz bu yerda. Va 12 martani eslab qoling. Eritmalar uchun 12 marta. Davom etiramiz. Hozir men doskani o'chirib oldim, chunki qaytadan yozishim kerak. Boyatganimdek, qoshiqlarda yozib beriladigan eritmalarni kengaytirilgan shakli, qisqartirilgan hamda foiz ko'rinish shakllari bor. Qisqartirilgan shaklida qanday yozamiz? Qisqartirilgan shaklida retsepti so'zidan so'ng dori shaklini birdan qo'yib ketamiz. Ya'ni qaysi dori shaklida berayotgan ekanligimizni shu yerda qo'yib ketamiz. Ya'ni birdaniga soli Tionis. Xo'p, qisqartirma shakllarda retsept eritma so'zi bilan boshlanib, keyin dori moddasining nomi, undan so'ng esa dori miqdori va erituvchining millilitri, undan so'ng esa dasigna, ya'ni belgilash qismi qo'yiladi va shu bilan tamom tugaydi. Demak, solutionis. Solutionis bu boya aytganimdek, qaratqich kelishigida turibdi. E'tibor bergan bo'lsangiz, enfdan so'ng solut ti o turar dedi. Bunda esa enis qo'shimchasi qo'shiladi. Ya'ni solutionis. Agar siz retseptni qisqartirilgan shaklda yozatgan bo'lsangiz, unga solutionis qo'shimchasini qo'shish esingizdan chiqmasin. Ha, ba'zida esa bu so'zni to'liq yoza olmasangiz, solution nuqta qo'yib ketsangiz ham bo'ladi. Ya'ni buni qisqartirilgan shakl hisoblanadi. Bu qisqartirilgan shakllar esa davlat farmakopiyasida berilgan yoki da sizning farmakologiya darsliklaringizda ham ushbu qisqartmalar, ya'ni qonuniy kuchga ega bo'lgan qisqartmalar berilgan, lekin boshqa so'zlarni qisqartirib keta olmaysiz. Faqatgina mana shu so'zlarni qisqartirishingiz mumkin. Demak, solutionis natri bromidim. Natri bromidi deyilgan nima uchunligini ma'lum va x degan so'z qo'shamiz. Ya'ni x so'zi nisbat degan ma'noni beradi. Nisbatda, ya'ni 3 ga 1 nisbatda, 3 ga 5 nisbatda deymiz-ku, o'shaniqa nisbat degan so'zni beradi. X 3.6 gramga 180 ml bo'lgan nisbatda modda ol. Mana bu narsa sizga menimcha juda ko'p tanish, ya'ni ko'pchilik dori moddalarida mana shunaqa so'zni ko'rishingiz mumkin. Masalan, qaysidir dorini 5 ml'dan mana shuncha dori saqlanadi yoki da mana shuning 2 ml'dan shuncha dori moddasi bor degan so'zni ko'rishingiz mumkin. Ya'ni bular ko'pchilik eritmalarda mana shunaqa narsa beriladi. Ya'ni 100 ml'dan shuncha gram dori moddasi va qo'shimcha mana shu narsalar bor deyiladi. Bu yerda esa solutionis natri bromidi x nisbatda 3.6 gramga 180 ml yoziladi va undan so'ng dasigna qo'yiladi. Buni o'chirib olaman. Endi esa dasigna qo'yiladi. Dasigna 1 osh qoshiqdan 4 kun 3 mahal ichilsin. 4 kun 3 mahal ichilsin. Bu qisqartirilgan shakldagi retsept edi. Xuddi mana shuni foiz konsentratsiyada ham yozish mumkin. Demak, foiz konsentratsiyani topish uchun esa yana bir ozgiroq hisoblash ishlarini olib borishimizga to'g'ri keladi. Ya'ni bizda ma'lumki 3.6 gram, ya'ni biz yuqorida hisoblab olgan edik, 0.3 ni 12 ga ko'paytirib topib olganimiz dori moddasining grami 3.6 gram. 3.6 gram 180 ml eritmada bo'lsin edi. Foiz konsentratsiyasi 100 ml eritmaga nisbatan olinadi. Shu sababdan 100 ml'da qancha bor deymiz? 100 ml'da qancha bor? X qo'yamiz va X ni diagonaldagi son maxrajiga va proporsiya tuziladi. Ya'ni oddigina X ni diagonaldagi son 180 maxrajiga 3.6 ni ko'paytiramiz 100 ga hamda bo'lamiz 180 ga. Bunda javob 2% chiqadi. 2% chiqadi. Ya'ni 2%lik. 2%li eritma bo'ldi. Endi bunga, ya'ni biz hisoblash ishini olib borganimizdan so'ng uni yana qaytadan yozib olamiz. Bu xuddi boyagi, bundan oldingi, yuqoridagi qisqartirilgan shaklga o'xshaydi.
ya'ni oddiygina solyutsioniz, natriy bromidi, undan so'ng 3.6, ya'ni x 3.6 gram deb nisbatini qo'ymasdan shunchaki foizini 2% 180 ml eritma deb qo'yib ketamiz. Demak, retsepti solyutsionis katta harf bilan yozyapman, dori ta'sir qiluvchi modda katta harf bilan yoziladi. Natriy bromidi. Natriy bromidi 2% 180 ml. Ya'ni 180 ml da 2%. Bu juda ham ko'p ishlatasiz, ya'ni siz ko'p ko'radigan mana bu foizli eritmalar mana shunaqa bo'ladi. Ana shunaqa hisoblab topiladi. Xo'p. Dastigina 1 osh qoshiqdan turkun 3 mahal ichilsin. Turkun 3 mahal ichilsin. 1 osh qoshiqdan turkun 3 mahal ichilsin. Bu foiz konsentratsiyasi, ya'ni oddigina qoshiqlarni mana shunday tomchilar, mana shunday kengaytirilgan, qisqartirilgan shaklda yozish mumkin. Bu hozir buni maydalab ko'rib chiqayotganligimizning sababi bundan keyingi qisqartirilgan yoki da kengaytirilgan shaklda yoziladigan eritmalarimiz yoki da umuman boshqa suyuq dori shakllari, masalan, emulsiyalar yoki damlama qaynatmalarda mana shunday, ya'ni qisqartirilgan desam mana shunaqa shaklda yoki foiz desam mana shunaqa shakldagi retsept ko'rinishlarini ko'rishimiz mumkin. Hozir yaxshilab tushunib olishimiz kerak bo'ladi mana shuni qanday shaklda yozilishini. Eritmalar 3 xil shaklga bo'lgan edik. Ichishga, sirtga ishlatishga hamda inyeksion shaklda o'shani ichishga o'lchab mo'ljallangan 2 xil, ya'ni qoshiqlarda hamda tomchilarda o'lchab beriladi. Biz qoshiqlarda o'lchanganini yuqorida ko'rib o'tdik. Endi esa tomchilarda o'lchanganligi haqida gaplashamiz. Tomchilarda o'lchash ham ba'zi bir hisoblash ishlari bor. Ularni hozir tushuntirib o'taman, lekin tomchilarda o'lchangani ham xuddi qoshiqlarda o'lchangani kabi 3 xil shaklda, ya'ni kengaytirilgan, qisqartirilgan hamda foiz konsentratsiyalarda yozib beriladi va bular umuman ularni retseptni qanday qilib yozish to'g'risida ularni masala shartida ko'p holatlarda, masalan, qancha tomchidan yoki qaysi dori moddasidan qancha grammdan olinishi kerakligi to'g'risida masala shartida aytib o'tilgan bo'ladi. Demak, hisoblash ishlari uchun tomchilarda kerak bo'ladigan ba'zi bir o'ziga xos qonun qoidalar bor. Biz bundan oldinroq, sal oldinroq tushuntirganimdek, 1 ml'imiz 20 tomchi bo'lishini tasavvur hosil qilib olgan edik. Mana shuni yozib olamiz. 1 ml'imiz bu juda muhim hisoblanadi. 1 ml'imiz 20 tomchi bo'ladi. 20 tomchi bo'ladi. Xo'p, endi savol, qaysi dori moddalari ichish uchun tomchilarda beriladi? O'zi qanaqa hamma dori moddalarini ham ichish uchun tomchilarda beraveramizmi? Javob esa quyidagicha bo'ladi. Ya'ni yo'q, hamma dorilar ham ichish uchun berilmaydi. Faqatgina kuchli ta'sir qiluvchi yoki zaharli xususiyatga ega bo'lgan dori moddalari ichish uchun tomchilarda beriladi. Va ichish uchun tomchilarda beriladigan dori moddalarini hisoblashda ba'zi bir qonun qoidalar bor. Masalan, ularni 1 ml'sida 20 tomchi borligi e'tiborga olingan holatda bor yo'g'i ularni terapevtik dozasini bor yo'g'i 20 martagacha beramiz. Va bu esa 20 martagacha beramiz va albatta ularni terapevtik dozasini hisobga olish kerak. Terapevtik dozasini bir tomchida qabul qilib bo'lmaydi, chunki bir tomchi bu juda ham mayda, juda ham kichik o'lchov birligi. Tasavvur qiling, bir tomchi 1 ml 20 dan 1 hisoblanadi. Shu sababli uni bir tomchidan bermaysiz. Yuqorida aytganimizdek, agar bilsangiz, ko'zga yoki quloqqa, burunga, umuman hayotda ham shunaqa, ko'zga yoki quloqqa, burunga tomiziladigan tomchilarimiz bir tomchidan emas, bir vaqtda o'zida 3 yoki 5 tomchidan tomizishga beriladi. Masalan, oddiygina protolgon antiseptik dori moddasi burunga tomizatganda har bitta burun uchun 3 tomchidan 3 mahal tomizish tavsiya etiladi va bu terapevtik dozaga yetib borishi uchun shunaqa. Endi terapevtik dozasi tomchilarda berilayotgan dori moddalar uchun o'rtacha 5 tomchidan 30 tomchigacha bo'lgan oraliqda bo'ladi. Masalan, 10 tomchi yoki 25 tomchi yoki 20 tomchi yoki 5 tomchi ham bo'lishi mumkin. Va shu bilan birga jami bo'lib ularni 20 martagacha qo'llash mumkin. Ya'ni bu dozis pro kursi hisoblanadi. Biz yuqorida birinchi mavzuda esingizda bo'lsa, dozis pro deb, dozis pro dozi, dozis pro kursi haqida gaplashgan edik. Hozir dozis pro kursi, ya'ni 20 marta qoshiqlarda beriladiganlar uchun esa 12 marta edi. Qoshiqlar va tomchilarni asosiy farq qiladigan tomoni ham mana shunda. Ya'ni birovi 20 marta, birovi esa 12 marta beriladi. Xo'p, 20 marta beriladi va bularni tezda yozib olaman.
terapevtik dozani o'rtacha 5 tomchidan 30 tomchigacha bo'ladi. Jami bo'lib 20 tomchi beriladi. 20 marta beriladi. 20 tomchi emas, 20 marta beriladi. Xo'p, endi bizga masala shartida masalani masala beriladi. Masalan, atropin sulfat eritmasining, ya'ni uning terapevtik dozasi 0.10005 gram bo'lgan atropin sulfat eritmasini 10 tomchisiga ichish uchun retsept yozib bering degan masala sharti bo'lishi mumkin. Endi uni terapevtik dozasini hisoblaymiz. Umuman terapevtik doza o'zi formula bor, mana bunaqa. Terapevtik doza, ya'ni necha tomchi bo'lsa ham, yoki necha gram bo'lsa ham, masalan bu yerda atropinning terapevtik dozasi teng bo'lyapti 0.05 gramga. Hozir buni qo'yib yozib beraman, lekin terapevtik doza ko'paytiriladi martaga, 20 martaga. Xuddi shunday tomchilar ham ko'paytiriladi, tomchi. Ya'ni 10 tomchidan deyildi-ku, masala shartida. O'sha 10 tomchi ko'paytiriladi 20 martaga. 20 marta. Xo'p, bu formula. Endi buni formulaga qo'yib, masala shartidagi masalani ishlaymiz. Ya'ni atropin sulfat 0.10005 gram bo'lgan eritmasidan 10 tomchidan ichishga berilsin. Endi buni qanday qilamiz? Qarang, terapevtik doza 0.10005 gram hamda 10 tomchi. Birinchisiga qo'yamiz, ya'ni 0.005 ko'paytirilgan 20 teng bu bo'ladi 0.01 gram bo'ladi. Bu erigan moddaning miqdori. 0.01 gram bu erigan moddaning miqdori. Endi erituvchini topishimiz uchun esa tomchilarni hisoblab chiqishimiz kerak. Ya'ni jami bo'lib 10 tomchi, 10 ni ko'paytiramiz 20 ga, bu esa 200 tomchi bo'ladi. 200 tomchi bo'ladi. Xo'p, 200 tomchi bo'ladi. Endi bizda mana bu qoida, ya'ni 1 ml necha tomchi bo'lishligi muhim hisoblanadi. Keling mana. 200 tomchimiz endi bizda necha milli bo'ladi? 200 tomchimiz necha milli bo'ladi? X milli bo'ladi. Xo'p. 20 tomchimiz esa 1 milli bo'ladi. X ni diagonaldagi sonni qo'yamiz. Ya'ni 200 bo'lingan 20 10 qoladi. 10 tomchi bo'ladi. 10 milli bo'ladi. 10 milli. Bu narsani, ya'ni birinchi tomchiga aylantirib, keyin uni yana millilitrga aylantirish sal qiyinroqdek tuyuladi, lekin agar matematik hozir ikkalani ishlatib ko'rsa, 1 milli 1 tomchiga teng bo'ladi. Ya'ni bu yerda hozir 20, ya'ni 200 tomchi berilayotgan bo'lsa, ya'ni 10 tomchidan, masala shartida 10 tomchidan berilayotgan bo'lsa, demak u 10 milli bo'lib chiqadi. Buni hisob kitobda bilib oldik. Buni tushunmagan bo'lsangiz, menimcha tushunishingiz ham sahih emas. Mana buni tushunib olgan bo'lsangiz bo'ldi muhimi. Ya'ni qanday qilib hisoblashni? 10 tomchidan masala shartida berilgan, uni 20 marta ko'paytirasiz. 200 tomchi bo'ladi. 200 tomchi x milliliter bo'ladi. 20 tomchimiz 1 milliliter bo'lishi bizga ma'lum. Shu sababdan proporsiyaga qo'yib 10 millini chiqarib olasiz. Lekin qisqacha usuli 1 millimiz 10 tomchiga teng deb hisoblab olsak bo'ladi. Qisqacha usulimiz 1 tomchimiz 1 milliga teng. 1 tomchimiz 1 milliga teng, 10 milliga emas. Xo'p, endi kengaytirilgan usulda retsept yozamiz. Tomchilarga kengaytirilgan usulda retsept yozamiz. Retsept 2 nuqta. Xo'p, kengaytirilgan usulda retsept yozayotganda birinchi dori moddasining nomi, undan keyin erituvchi, undan keyin mixifiat, ya'ni dori shakli, masalan, solutsionus yoki da mikstura yoki da suspenziya, emulsiya va boshqalar yoziladi. Undan so'ng dasigna qo'yilib, qanchadan qanday shaklda ichish kerakligi yoziladi. Demak, ketdik. Birinchi o'rinda atropin sulfat yozamiz. Atropin sulfat dori moddasini. Bu quyidagicha yoziladi. Atropini sulfatis. Qanchadan? 0.01 gramdan. Erituvchisining nomi berilmagan, shu sababli biz o'zimiz topib olamiz, ya'ni aqua distillatsiya. Aqua distillati bo'lganda erituvchi ko'pincha yozilmaydi, ya'ni aqua distillat aynan masala shartida berilmasligi mumkin. Shu sababdan buni aqua distillati deymiz. Aqua distillati. Aqua distillati 10 mg. 10 mg mix fiat. Aralashtir hosil bo'lsin va dasignani ham shu yerda birdan yozib olay.
dasingni ber belgila degan. Mixfiat aralashtir hosil bo'lsin. Bu yerda endi hozir dori moddasining shaklini mixfiatda bosh kelishikda qo'yamiz, ya'ni solyutio. Solyutio dasingni 10 tomchidan ichiga berilsin. 10 tomchidan ichilsin. Chelsin. Bu kengaytirilgan shaklda edi. Xuddi mana shu dori moddasini qisqartirilgan shaklda retsept yozadigan bo'lsak, bizga mixfiat kerak emas, undan chelsin degan so'z qolaversin. Atropin sulfatni ham o'chiramiz, chunki sandiq vaqt surilib ketadi. Xo'p. Qisqartirilgan shaklda yozayotganimizda dori moddasini birinchi bo'lib retsept belgisidan so'ng dori moddasining shaklini qo'yamiz, ya'ni solutsionis, emulsiya, suspenziya nima bo'lsa, o'shani qo'ya olamiz va undan keyin dori ta'sir qiluvchi moddaning nomini bosh kelishikda bosh harflarda, ya'ni katta harflarda qaratish kelishiga qo'yib yozamiz va albatta dori moddasining shaklini ham qaratish kelishiga qo'yib yozamiz. Undan so'ng esa ta'sir qiluvchi moddaning miqdorini yozamiz va dasigina bilan necha tomchidan berilishi kerakligini yozib qo'yamiz. Birinchi ketdik. Solutionis. Solutionis atropini atropini mana bu yoqqa sig'maydi, shuning uchun bu yerdan yozaman. Aslida bu yoqda yozish kerak, tushunmaslik kerak. Iloji boricha bitta qatorga yozish kerak. Sulfati sulfati x, ya'ni nisbatda degani x so'zi nisbatda mana bu yerda 0.01 chiziqcha 10 milli. 10 milli va dasegini 10 tomchidan ichish uchun berilsin. Mana bu qisqartirilgan shaklda edi. Endi foiz konsentratsiya ko'rinishida hisoblaymiz. Yuqorida foiz konsentratsiya ko'rinishini boya qoshiqlar uchun berilganda hisoblagan edik, ya'ni foiz degani bu 100 ml eritmada bor degan. Hozir bizda mavjud, ya'ni hisoblashni amalga oshiramiz. Bizda mavjud 0.01 ml 10 millisida. 0.01 gram 10 millisida. Xo'p, 100 mg'da x bo'ladi. Xo'p, hisoblaymiz. 10 pastga tushadi. 0.03 ni ko'paytirsak, deb mana 1 ni o'zi bo'ladi. 1 ni o'zi bo'ladi va buni bo'ladigan bo'lsak, teng 0.1% ni bo'ladi. Atropinni bilsangiz, foizi kichik sonlarda chiqadi. Nima uchun? Chunki uni terapevtik dozasi albatta kichik hisoblanadi. Demak, biz retseptni yozamiz. Qisqartirilgan shaklda albatta dori shaklining nomi bilan birdaniga boshlanadi. Solutionis atropini sulfatis. Endi foiz qo'yiladi 0.1% chiziqcha 10 milli. 10 milli. Mana 0.1% 10 millida. Buni xohlasangiz 0.01% 1 millida hisoblasangiz ham bo'ladi. Dasigina 10 tomchidan ichish uchun berilsin. Xuddi shu, mana qisqartirilgan foiz va kengaytirilgan ko'rinishlarda ichish uchun beriladigan tomchilardagi dori moddalarimiz xuddi mana shunaqa hisob-kitob qilib berilar edi. Eritmalarni biz ichishga, inyeksiyaga ham sirtga ishlatishga bo'ldik bugungi mavzumizda. Bugun hozir esa sirtga ishlatiladigan eritmalar to'g'risida gaplashamiz. Sirtga ishlatiladigan eritmalar suyuq dori shakllarining ichida eng katta guruhlardan biri bu sirtga ishlatiladigan dorilar guruhi. Sirtga ishlatiladigan dorilar nimalar bo'lishi mumkin? Sirtga ishlatiladigan dorilar yuqorida sanaganimizdek spinseravaniyalar, chayish hamda yuvish uchun ishlatiladigan eritmalar va shu bilan birga turli xil tomchilar shaklida eritiladigan eritmalar bo'lishi mumkin. Ya'ni ko'zga, quloqqa yoki burunga tomizish uchun mumkin bo'lgan eritmalar. Demak, sirtga ishlatiladigan eritmalar ko'zga, quloqqa, burunga tomchi holida yozilishi mumkin yoki da spinseravani hamda malham ko'rinishida bo'lishi mumkin, nima? Ekan bu primochka. Primochka. Yoki da spinseravani. Spinseravani. Bu malham ham deyiladi. Malham ham deyiladi. Bular asosan suyuqliklarda, ya'ni suyuq dori shakllarida turli xil, masalan uchun oddiy dokani xo'llab, yarani ustiga yopib qo'yish. Mana shu holat. Masalan, demiksetni bo'g'inlarga ko'pinchilik yopib qo'yishadi. Ya'ni o'shanaqa kompress qilib, mana shu holat, ya'ni primochka, ya'ni malham deyiladi. Nimaligini tushuntira oldim deb o'ylayman. Spinseravani bu bosim ostida. Bosim ostida, xo'p, siydik yo'llarini hamda ayollarda jinsiy yo'llar va qinni hamda siydik yo'llari va pufaklar, siydik pufaklarini bosim ostida yuvish, chayish bu spinseravani deyiladi. Shu bilan birga yana bir narsani bilishimiz kerak. Xo'p. Ko'zga tomizish uchun 5 ml eritma zarur bo'ladi. Quloq burunga esa
burunga 10 ml eritme zarur bo'ladi. Bu muhim kerakli narsalar. Xo'p, tomoq chayish uchun chayish uchun 50 ml'dan 200 ml'gacha eritme zarur hisoblanadi. Xo'p, yuvish uchun esa yuvish va spenseravaniyalar uchun 500'den 1 litrgacha, ya'ni 1 litrgacha eritmalar zarur hisoblanadi. 1 litrgacha eritmalar zarur hisoblanadi. Va bu eritmalar asosan kengaytirilgan va bu modellarga, ya'ni sirtda ishlatiladigan eritmalarga kengaytirilgan, qisqartirilgan ko'rinishda eritmalar yoziladi. Masalan, masala shartida shunaqa deyshapti, ya'ni kaliy permanganatning 0.02% eritmasidan 10 ta yuvish uchun, ya'ni tomoqni chayish uchun 10 ta yozib bering. 10 marta tomoqni chayish uchun yozib bering deyshapti. Buning uchun hisoblashlarni olib boramiz. Ya'ni tomoq chayish uchun bizda qancha eritma zarur hisoblanadi? O'rtacha 50 dan 200 gacha. Biz keling hisoblash uchun oson bo'ladi, 200 ml hisobini olamiz. Jami bo'lib 10 marta chayish uchun, nechta, ya'ni 200 ml'dan 2 litr kerak bo'ladi, to'g'rimi? 10 marta chayish uchun 200 ml'dan 2 litr eritma kerak bo'ladi, suyuqlik. Xo'p, 2 litr suyuqlikni biz tayyorlab bera olmaymiz. Bu juda katta narsa hisoblanadi. Shuning uchun ham sirtga ishlatiladigan eritmalarda o'ziga xos bitta tomoni bu konsentrlangan eritmalardan tayyorlash hisoblanadi. Ya'ni agar siz esingizda bo'lsa, ishchi eritma, ona eritma degan narsalar bor edi. Ya'ni ona eritmadan keyin yana ishchi eritma tayyorlanib olinadi. Xuddi shunday bu yerda hozir ona eritma tayyorlab beriladi. Ya'ni bu xuddi ona eritmaga o'xshash. Konsentrlangan eritma tayyorlab beradi, undan keyinchalik asosiy eritmani tayyorlab, ya'ni ishchi eritmani tayyorlab ishlataveradi. Demak, ishchi eritma bu 2 litr bo'lib ketgani uchun biz buni tayyorlab bera olmaymiz. Buning uchun nima qilamiz? Buning uchun biz moddaning masala shartini yana bir marta eslaymiz. Masala shartiga ko'ra kaliy permanganat eritmasi 0.02% edi. Ya'ni 0.02% edi. Foiz konsentratsiyasi bor ekan, demak bu 0.02 100 ml degani. 100 ml degani. Bizda esa 200 ml, ya'ni tomoq chayish uchun ishlatilyapti. Shu sababli 200 ml'lik eritma bor. 200 ml'da x ni hisoblab topib olamiz. Bu 0.04 ga teng bo'ladi. 0.04 gram yoki da foiz. Bir marta, ya'ni 10 marta chayishga berilgan masala shartida, bizda esa bir marta chayish uchun 0.4 gram eritma kerak bo'lyapti. Masalan, uchun kaliy permanganatda 0.4 gram kerak bo'lyapti bir marta uchun. Lekin 10 marta uchun qancha kerak bo'ladi? Shuni ko'paytirib olamiz, ya'ni ko'paytiramiz 10 ga. 0.4 gram kerak bo'lyapti. Kaliy permanganatni topib oldik. Endi esa albatta konsentrlangan eritma bo'lgani uchun konsentratsiyani, ya'ni konsentratsiyasi yuqori bo'lgan eritmani topib olishimiz kerak. Buning uchun uni bu moddani, ya'ni 200 ml'ni bir stakan suvga eritganda ketadigan hisob kitoblarni bajarishimiz kerak. Bizda bor edi 200 ml'lik eritma bor edi. Uning tarkibida 0.4 gram kaliy permanganat bor edi. Lekin biz hali erituvchini topib olganimiz yo'q, chunki biz konsentrlangan eritma yozishimiz kerak. Buning uchun konsentrlangan eritmani topishimiz uchun mana shu, ya'ni 200 ml ichida 0.4 gram kaliy permanganat bo'lgan eritmasidan bir qoshiq olamiz. Bir qoshig'imiz qanchaga teng? Bir qoshiq 15 ml'ga teng. 15 ml'ga teng va bu bir marta uchun bizda jami bo'lib 10 marta berilgan. Masala shartini yozib olmayapman. Mana bu yerda mana. Mana 10 marta berilgan. Shuning uchun ham 15 ml'ni ko'paytiramiz 10 martaga. Ya'ni konsentrlangan eritma yozamiz. Bunda 1 ml bir qoshiq eritmani har bir doza uchun bir stakan suvda eritamiz. Ya'ni 15 ml'ni ko'paytiramiz 10 ga chiqadi 150 ml. 150 ml. Endi bizda, xo'p, kerakli moddamiz, ya'ni kaliy permanganatimiz 0.4, erigan moddamiz esa, ya'ni erituvchimiz esa 150 ml'ligi ma'lum hisoblanadi. Bu konsentrlangan eritma uchun edi. Endi oddiygina qilib hisoblashlar tugandan keyin retsept yozib qo'yamiz. Ya'ni retsept qisqartilgan hamda kengaytirilgan shaklda bo'ladi dedik. Bu yerda kengaytirilgan shaklda retsept yozamiz. Xo'p, kengaytirilgan shakldagi retseptimiz yoziladi har doimgidek. Retsepti 2 nuqta. Xo'p. Kaliy permanganatis. Kaliy permanganatis. Kaliy permanganatis 0.4 gram. Xo'p, aqua distillati. Aqua distillati 150 ml. Xo'p,
Meksifiyat. Meksifiyat. Ko'paytirilgan soluto. Dasegni. Dasegni. Bu yerda muhim qismlardan biri bu dasegni hisoblanadi. Ya'ni bu yerda dasegnida yozamiz. Bir osh qoshiq eritmani. Bir osh qoshiq eritmani. Bir stakan suvda eritib tomoq chaysin. Tomoq chayilsin. Ko'rib turganingizdek, sirtga ishlatiladigan eritmalar konsentrlangan holatda yozilib beradi. Ya'ni bu ona eritma, ona eritmadan esa ishchi eritma tanlanadi. Mana bu yerda dasegnida ishchi eritma qanday tayyorlash kerakligi haqida ma'lumot beramiz. Biz sizlar bilan aptekaga borib, juda ko'p marotaba dori sotib olganmiz va bu dorilarning shakliga juda kam holatlarda e'tibor berganmiz. Ha, agargina siz qachongina shifokor yoki hamshira bo'lsangiz va o'sha dorini siz o'zingiz ishlatsangiz, ya'ni qo'llasangizgina o'sha doriga ahamiyat berasiz. Masalan, oddiygina mana bu sifazolinni olaylik. Bu sifazolin parashok holatida chiqariladi. Bu parashok. Ammo biz buni eritma holatida qabul qilamiz. Hali ham biz suyuq dori shakllari va hali ham o'sha eritmalar to'g'risida gaplashyapmiz va eritmalar o'zunida ichishga, sirtga hamda inyeksiyaga bo'ldik. Sizga sizlar bilan ichishni gaplashdik, sirtni gaplashdik, inyeksiyaga navbat yetib keldi. Inyeksiya uchun ishlatiladigan dorilar ham bir necha turlari bor. Misol uchun teri ostiga, teri orasiga, vena ichiga, mushak orasiga kabi bir necha turlari bor. Va shu bilan bir vaqtda ushbu dorilarga qo'yiladigan alohida talablar bor. Masalan, ushbu dorilar, ya'ni inyeksiya qilinadigan eritmalar inson organizmiga to'g'ridan-to'g'ri kiritilganligi uchun ular hech qanaqa allergen moddalar bo'lmasligi, piragen bo'lmasligi, ya'ni isitma ko'taruvchi moddalar bo'lmasligi kerak va shu bilan birga ularni maxsus erituvchilarda eritiladi. Masalan, oddiygina bo'lishi mumkin inyeksiya uchun suv, ya'ni delavada inyeksiya deyishadi bizda. Aqua pro inyektibonus deb nomlanadi, hamda shaftoli moyida oleum persicorum deb nomlanadi, va bodom moyida oleum amigdorum, hamda izotonik eritmalar, solutio natriy xloridi izotonik 9% li. Va bundan tashqari navokain yoki lidokain kabilarda ham eritib, mushak orasiga yuborganlarini ko'p marotaba guvohi bo'lganmiz. Va bular moddalarni, ya'ni inyeksiya uchun moddalarni erituvchilari hisoblanar edi. Va shu bilan birga inyeksiya uchun ishlatiladigan dori modeli, ya'ni eritmalar qanchadan necha millilitrdan yuboriladi? Xo'p, teri ostiga ko'pi bilan 1-2 millilitr yuborish mumkin. Mushak orasiga esa 1 millilitrdan tortib 10 millilitrgacha yuborish mumkin. Lekin hech qachon 20 millilitr yoki 30 millilitr yoki 500 millilitrlik modellarni teri mushak orasiga qilganligini ko'rmagansiz. Buni tasavvur qilish ham qiyin. Vena ichiga esa 1 millilitrdan tortib, ya'ni masalan demidrol yoki atropinlardan tortib 500 millilitrgacha, ya'ni izotonik eritmalar yoki har xil qon o'rnini bosuvchi boshqa bir eritmalar quyilganligini ko'p marotaba ko'rgansiz. Turli xil zaharlanish holatlarida yoki boshqalarda ko'proq izotonik eritmalar tomir ichiga quyilganligini ko'rgansiz. Bular ularni millilitrda o'lchanishi edi. Xo'p, inyeksiya uchun ishlatiladigan eritmalarga retsept ikki xil ko'rinishda yoziladi. To'g'ri, bularning ko'rinishi ko'p, ya'ni qisqartilgan, kengaytirilgan hamda foizli ko'rinishda doimgidek yoziladi. Lekin bularni ikkita idishda farqlanadi, ya'ni ular ampulalarda yoki taqsimlangan holatda yoki taqsimlanmagan flakonlarda yoziladi. Ampula so'zi, ya'ni ampulalar dori moddasini, agar siz retseptda in ampulus yoki ampulalarda degan so'zni ko'rsangiz, bu uni inyeksion dori shakli ekanligini bildiradi. Lekin siz dori moddasi yozilgan retseptda hech qanaqa ampula yoki flakon degan so'zni ko'rmasangiz, ko'p holatlarda bu flakondaligini bildiradi. Chunki lotin tili rivojlanish vaqtida ampula degan so'z, ya'ni in ampulus yoki ampulari, ampulus degan so'zlar lotin tilida yozilgan, ya'ni lotin tilida ushbu so'z bo'lgan. Lekin lotin tili rivojlanayotgan vaqtda flakonlar o'ylab topilmagan. Shu sababli flakon degan so'z lotin tilida yo'q va uni retseptda kiritmaysiz. Bu kiritish kiritilgan variantlari yo'q. Bu kiritishingiz mumkin emas. Demak, ampula hamda flakonni qanday farqi bor? Hozir buni sizga amalda ko'rsatib beraman. Ampula va flakonlarni qanday farqi bor? Mana bu dori moddasi flakon hisoblanadi. Ichidan ko'rib turibsiz, qattiq dori shakllari, ya'ni kukun shaklidagi dori moddasi bor. Lekin bunga suv qo'shib, buni eritsa bo'ladi va bu dozalarga taqsimlanmagan. Xohlasangiz 5 millidan, xohlasangiz 10 millidan qilishingiz mumkin. Ya'ni qancha erituvchida eritsangiz va ichiga mana shu idishga necha millilitr eritma sig'sa, shunchada yuborishingiz mumkin. Ko'pi bilan bunga 10 millilitr eritma sig'adi. Mana bu ampula hisoblanadi va bu steril holatda maxsus litrlarga bo'lingan. Masalan, qo'limdagisi 10 ml glyukozaning 40% li glyukoza eritmasi 10 ml. Va siz eng ko'p ko'rgan holatda mana bu shisha idishdagi
flakonlar, ya ampulalar hisoblanadi va bu ampulalarning ichida masalan qo'limdagi bu askarbin kislotani 5% 2 ml eritmasi hisoblanadi. Bu foizlarga bo'lingan, taqsimlangan holatda ichiga solingan hamda steril holatda ushlanib turibdi. Mana buni esa ha, bu ham steril, lekin bu foizlarga bo'linmagan. Men bu ampulalarni ichidagi moddalar yoki da flakonlarni ichidagi, ya'ni bu ampulalar, ya'ni iki xil, shishali hamda plastmas ampulalar va bularning ichidagi moddalar suyuq dori shakllari. Lekin ba'zi holatlarda ampula hamda flakonlarning ichidagi moddalar parashoklar holida bo'lishi mumkin. Mana yuqorida ko'rsatganim bu parashok holidagi dori moddasi hisoblanadi. Va bu parashok holidagi dori moddasiga retsept yozayotganda alohida o'ziga xos xususiyati bor. Keling, birinchi bo'lib oddiy ampulaga retsept yozishni bitta ko'rsatib beraman. Undan so'ng parashok holidagi retsept yozayotganda ko'rsatib beraman. Masalan, bizning misolimizda atropin sulfatni 1 ml'dan teri ostiga yuborish uchun ampulalarda hamda flakonlarda retsept yozib bering deyilsa, ampula so'zini qayerda ishlataman degan savol paydo bo'lishi mumkin. Shunga javob quyidagicha. Masalan, retsept 2 nuqta atropin sulfat, agar qisqartilgan ko'rinishda yozsangiz, solutionis atropini sulfatis sulfatis. Masalan, uni foiz konsentratsiya ko'rinishida yoki oddiygina qisqartilgan ko'rinishda, masalan, 0.1%dan 5 ml eritmasi atropin sulfatni va xo'p, nechta olasiz? Datalis. Datalis dozis nomerim. Nomerim. Masalan, 10 in ampulus. Ampulis. Xo'p. Atropin sulfat, atropin sulfat, solutsiya atropin sulfat 0.1% 5 ml, totalis dozis 10 ampulus. Dasigna, yoki signatura, 1 ml'dan mushak orasiga qilinsin. Mushak orasiga qilinsin. Orasiga qilinsin. Yoki teri ostiga qilinsin. Bu yerda hozir men misolimda mushak orasi bo'ldi, lekin masalada teri ostiga deb berilgan edi. Sizga savol tug'ilishi mumkin, 0.1% yoki 5 ml qayerdan keldi degan. Masalan, buni hisob kitobi quyidagicha bo'ladi. Ya'ni har bitta doza atropin sulfat uchun, ya'ni bir teri ostiga yuborayotganimiz uchun 1 ml'dan 2 ml'gacha bo'lishi mumkin edi. O'shaning uchun 1 ml'dan ko'pi bilan 5 martagacha yozib berishingiz mumkin. Shu sababli 1 ml'dan 5 ta atropin sulfatga yozib berasiz va uni o'rtacha terapevtik dozasini 5 ga ko'paytirish orqali hisoblab topasiz. Ya'ni 0.01 ni ko'paytirsangiz 5 ga 0.05 bo'ladi va buni foizga aylantirsangiz 2% atropin 0.1% atropin. Agar kengaytirilgan shaklda boy aytganimda kengaytirilgan shaklda yozganingizdan so'ng uni erituvchisini ham yozishingiz kerak. Masalan, uchun akoproinektibonus, ya'ni delevada inyeksiya ne ham mililitrini topishingiz kerak, u 1 mililitrdan bo'ladi, chunki bizda teri ostiga 1 mililitrdan qilinadi, chunki atropin sulfat teri ostiga 1 mililitrdan delgan, men hozir bu yerda mushak orasiga deb noto'g'ri yozdim, bunga e'tibor bermaymiz. Xo'p, teri ostiga yuborilgandan so'ng u bor yo'g'i 5 mililitrni ko'paytirasiz 5 martaga va 5 mililitr bo'ladi va uni konsentratsiyasini, ya'ni 5 mililitrda mana bu 5 mililitrda 0.1%dan tushadi. Mana shu foizda kelib chiqyapti va qisqartirilgan shakli shu. Bu ampulalarda, in ampulus deyiladi. Agar mana shu yerda in ampulus so'zini ko'rmasangiz, demak bu flakonda ekan deb olishingiz mumkin. Ya'ni flakonda yozib bering desa, xuddi shunaqa. Solutsiya atropin sulfatis 0.1 yoki da foizini, ya'ni 0.05 gram qo'yib, akoproinektibonus 5 ml qo'yib, undan so'ng datalis dozis nomerini 10 ni o'zini qo'yasiz hamda enfes solutsiya yoki da enfes solutsionis keyin datalis dozis nomerini. Keling, shuni yana kengaytirilgan shaklda yozib beraman. Kengaytirilgan shaklda yozib beradigan bo'lsam, xo'p, atropin sulfat, atropini sulfatis, 0.05, akoproinektibonus 5 ml. 5 ml enf solutio totalis dozis nomerin 10 ta signatura
1 ml'dan teri orasiga qilinsin. Orasiga qilinsin. Qilinsin. Ha, bunda bitta kamchilik bo'lishi mumkin. Qaysiki sterillansin degan so'z qolib ketdi. Masalan, chin bo'lsa sterillansin degan sterilless degan so'z qo'yib qo'yasiz. Sterillansin, sterillansin degan so'z qo'yib qo'yish mumkin. Bu atropin sulfatni, ya'ni inyeksiya uchun atropin sulfatni inyeksiyasi ko'rinishi edi. Endigi navbatda esa eng keng va ko'p qo'llaniladigan dori shakllaridan biri bu boya aytganimdek, masalan, oddiy sefazalin eritmasiga, ya'ni proshokdagi flakon yoki ampulada bo'ladigan paroshok holida chiqariladigan, ya'ni quruq dori shakli, ya'ni paroshok yoki kukun deyiladi o'zbek tilida, kukun holida chiqariladigan dori moddalarini suyuq, ya'ni inyeksiya uchun shakliga retsept yozamiz. Bunda nima qilish kerak? Masalan, ceftriaksonga retsept yozib bering. Ceftriaksonning qarilishi 1 gramdan chiqariladi, masalan, antikalarda chiqarilishi 1 gramlik ceftriakson bor. Xo'p. Bu tayyor dozalangan holatda bo'ladi. Ampulalar, masalan, flakonlarda 1 gramlik bo'ladi, lekin uni xohlaganingizcha hisob-kitobda qilib ajratib olsangiz bo'ladi. Retsept so'zidan so'ng bunda o'ziga xos bo'lgan bitta tomonni aytib o'taman. Dori moddasiga retsept yozasiz, undan so'ng uni erituvchisiga yana bir marta alohida retsept yozishingiz kerak. Masalan, ceftriaksoni. Bu yerda uni shaklini kiritishingiz mumkin. Ceftriaksoni yoki da kiritmasangiz ham bo'ladi. Ceftriaksoni masalan, kimlardir mana bu yerga pul vest deb qo'yadi. Ya'ni kukun holidagi deb qo'yadi. Lekin buni hozir biz eritmalarni o'rganayotganimiz uchun bu so'zni qo'ymaymiz. Ceftriaksoni 1 gram. 1 gramdan chiqariladi. Ceftriaksoni 1 gramdan chiqariladi. Xo'p. Datalis dozis numerin. Masalan, uchun 10 ta ampula deylik yoki 10 ta flakon. Masalan, 10 qo'yamiz. Bu flakondan chiqarilgani uchun n flakonis degan so'z yozmaymiz. Xo'p, flakoni signatura 1 gram ceftriakson. Ceftriakson 0.9% natriy xlor da. Keling, shuni navakayin qilaylik. Xo'p, 1 gram ceftriakson 0.5% Novokainda eritilib mushak orasiga 5 ml novokain 0.5% 5 ml orasiga 5 ml dan qilinsin. Bu dorilarni yosh bolalar uchun hisoblashini o'zini alohida usullari bor. Bu narsalarni hozir gapirmayapmiz, faqat yana qanday qilib retsept yozish ko'nikmalarini o'rganyapmiz, ya'ni dozalash tartibi to'g'risida emas. Xo'p. 0.5% 5 ml eritmasidan mushak orasiga qilinsin. Masalan, 0.5% 5 ml eritilsin va u 5 ml'dan yoki 3 ml'dan deb olishingiz mumkin, yoki 4 ml'dan yoki 2 ml'dan deyishingiz mumkin. Ya'ni uni gramni hisoblaysiz, hisob kitobini olib, mana bu yerga necha ml bo'lsa, buni o'zgaradi. Lekin mana bu yerda masalan, novokainni 5 ml'dan chiqariladigan shakli bor. Shuning uchun 5 ml. Agar 10 ml'dan chiqariladigan shakli bo'lganda 10 ml'dan eritilsin deylar edi. Eritilsin. Va bu yerda o'ziga xos narsa, mana bunaqa belgi qo'yib, ikkinchi retseptni yozasiz. Yana bir marta retsepti. Endi bunga solutionis. Xo'p, novokainum bo'ladi, novokaini. Xo'p, 0.5% 5 ml. 5 ml eritmasi tasigini datalis dozis numerin 10 in ampulus. Bu ampulada bo'ladi misol uchun. 10 in ampulus. Ampulus signaturaga xuddi mana shu narsani yana qaytadan yozib qo'yasiz. Misol uchun, ceftra yoki oddigina qilib signatura ceftroksonni eritish uchun. Ceftrokson eritish uchun. Eritish uchun deb yozsangiz bo'ladi. Ceftriaksonni eritish uchun deb yozib qo'yishingiz mumkin. Mana shu ikkita retsept bitta retsept bo'ladi. Ya'ni inyeksiya uchun yana qilinadigan, ya'ni eritmalarni inyeksion shakllari uchun o'ziga xos shakli mana shunaqa bo'ladi. Sizlar bilan eritmalar mavzusini tugatdik. Navbatdagi mavzularimiz emulsiyalar, suspenziyalar
ekstrakt va tindirmalar haqida bo'ladi. Burda videomiz esa o'z nihoyasiga yetadi. Sizlar bilan Otabek Jumayev bo'ldi. Bizga a'zo bo'lishni hamda video yoqqan bo'lsa like hamda kommentariyalarni qoldirishni unutmang. Xayr, sog' bo'ling.